Assalomu alaykum barcha barchaga. Anamal futbol podkasti bugun mehmonlarimiz joriy mavsumda o'kayimki safida o'zini ajoyib tarzda ko'rsatayotgan Mirjalol Qosimovning ikkita tarbiyadasi kelgan bugun Sports.uz sayti ofisiga Azizbek Xolmurodov va Nodirbek Abdurazzoq, xush kelibsizlar yigitlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Suhbat quramiz. Ortiqcha bir emotsiya yoki bir hayajonlanishga hojat yo'q. Aka-ukalar o'tirib gaplashamiz. Endi men sizlarni juda yaxshi do'st deb eshitganman. Ko'ramiz endi qanchalik do'stlar, qanchalik bir-birini yaxshi bilasizlar. Futbol haqida, karyeralaringiz haqida va kelajak rejalaringiz haqida suhbatlashamiz. Boshladik. Sizlarni jamoa bilan kontrakt imzolaganliklarni OKMK juda ham chiroyli tanishtirdi, formalarda, video kliplar, foto galereyalar, savol ikkalilarda ham bir nechtadan taklif bor edi. Nima uchun kontraktni 2027-yilgacha adashmasam? Cho'zdinglar. Endi hozir Az bilan agentimiz bitdi. Pro Sport Management bilan hamkorlik qilasizlar. Xo'p, u ham qo'shildi oilamizga. Ular shunaqa kelishdi. Endi ular bu ishda ko'proq bo'lgan bizdan. Ular endi o'pit ko'proq bizdan. Ular bizga nima xayrlilik, ular bilsa kerak deb o'ylayman. O'shandan shunaqa bo'ldi menimcha. Yo, mana o'zingizlarda tanlov fikr qanaqa edi? Masalan, yarim mavsum deyarli orqada qoldi. Kelinglar ham menimcha o'zingizlarni bo'yingizdan 2 barobar baland sakray oldingiz. Masalan, siz o'sha U20 Osiyo chempionatidan keyin Jahon chempionatida biroz ko'ngildagidek ishtirok eta olmadingiz va biroz esdan chiqdingiz. Yoki Azizbek, Nasafda hamma bu zo'r futbolchi bo'ladi, zo'r futbolchi bo'ladi dedi, lekin birorta o'yinda asos tarkibda tushgan bo'lsangiz ham ko'zga tashlanmadingiz, keyin Turonga bordingiz, qanaqadir ikkalilarda ham biroz sifat kuzatilgandek bo'ldi, lekin joriy mavsumni startidan ikkalilar asosiy kuchga aylandingiz Olmaliqdan. Va o'z-o'zidan ketish uchun hozir ayni vaqt emasmi degan savol paydo bo'ladi-da. Baribir. Men o'ylayman shu ozroq vaqt kerak-da bizga. Men shu sezonni oxirigacha stabilni o'ynab, shu maksimal darajani oshirib, shu keyin uni ko'rib chiqamiz-da. Joriy mavsumda OKMK o'zini gollarini 70%dan ko'prog'ini oxirgi 20 daqiqada kirityapti. Bu nima bilan bog'liq? Mana sizlarni zaxiradan o'yinga qo'shilgan paytingizga to'g'ri keladi. Masalan, ikkalilar ham joriy mavsumda o'yinlarni teng yarmini zaxiradan tushib boshlagansiz ikkalilar ham va aynan sizlar tushgandan keyin o'yin kuchaygan juda ko'p hollarda bu juda ko'plab o'yinlarda ko'rindi. Ya'ni bu OKMKni jismoniy holati bilanmi qanaqa izohlagan bo'lardingiz buni o'yin tomonidan olib qarasak? Bilmadim, biz kamandada birinchi kam dubl chempion bo'ldik-da 2021-yilda adashmasam. O'yinga tushardik, yutqizib tursak ham, masalan, uchun uverens bo'lardi-da, yozib ketamiz derdik. Uje xudoga shukr bosh o'sha to'rtta turdan keyin komandada shunaqa duh paydo bo'ldi-da. Men buni katta chempionatni yutmaganman o'zi. Shu dubldan boshlangan bo'lsa, hozir ham mana oxirgi o'yinlarda kambek qilamiz, boshqa qilamiz. Hamma spokoyniy, trenerimiz aytadi, bo'ldi, o'zlaring boshlaring, chiqib o'ynalaring, yutamiz. O'yiningiz bor, mana shundan bo'lmayman yana. Sababi mana shu menimcha. Sizning fikringiz? Men fikrim shu kollektiv yaxshi bo'lsa, part kelaveradi o'sha. Qarame, ichki muhitni maqsad. Ichki muhit yaxshi bo'lsa, farqi yo'q, komanda duh bo'laveradi. Ichki muhit bilan duh bir-biriga bog'liqmi futbolda? Albatta bog'liq. Ichki muhit eng g'alabni o'ylayman. Shu kollektiv bo'lsa, hamma drujniy bo'lsa, hamma narsa erishadi. Xo'p, joriy mavsumdagi mayli, jamoani natijalari o'z yo'liga, lekin mani fikrim bo'yicha siz finishda qo'shdingiz. Sizda o'shani yakunlovchi zarbada muammo bor edi. O'sha yoshlar jamoasida men siz o'sha OKMK bilan chempion bo'lgan mavsumingizdagi 2-3 ta o'yinni stadiondan ko'rganman. Siz tezlikda qo'shdingiz o'yin planida. Shuni sira nimada alohida ishlayapsizlarmi buning uchun yo qattan masalan sizda ko'p holatlarda to'pni o'zingizga olgan vaziyatingizda ortiqcha harakat ko'payib ketardi. Dribling, fint, hozir siz assistlarni joyida beryapsiz, o'yinga yaxshi qo'shilyapsiz zaxiradan, men asos tarkibdanmi? Sizda eng katta muammo vaziyatlarda tez qaror qabul qilmasligi. Va siz tezlikdan ham qo'shdingiz va qaror qabul qilishda ham. Alohida ishlayapsizlarmi bu ustida? Buni bunaqa progressni sababi nima? Shu Nodir bilan shu bir ikkita o'zimiz teng bolalar bor bazada. Shu ertalab o'zimiz chiqib
shu barier sakraymiz, kvadrat o'ynaymiz, keyin oxirida o'sha завершениеga ko'proq ishlaymizda, stoykalarni qo'yib olib, o'sha shtrafnoylarni tepamiz. Demak, alohida mashg'ulotlar o'tayapsizlar asosiy jamoadan tashqari. Endi alohida qilishimiz shart, chunki hali yoshmiz. Biz ko'proq yugurishimiz kerak, misol uchun akalarga qaraganda, o'zimiz ustimizda ishlaymiz. Endi bundan ham boshqa sabab menimcha, endi o'yin amaliyotiga bog'liq deb o'ylayman. Ko'proq o'yin amaliyot bo'lsa, uje o'yinda misol uchun har kuni o'yin o'rgandan keyin uje qanaqa nima qilish kerak, qatta pas berish kerak, o'pit ham oshib boradi deb o'ylayman. Shu ham sababchi menimcha. Agar adashmayotgan bo'lsam, joriy mavsum boshida sizda taklif bor edi Superliga jamoasidan. Sizda ham bor edi, ikkalingizda ham bor edi. Siz qolish afzal ko'rdingiz. Siz esa okenga kelishib boshida shu jamoani rahbarlar bilan gaplashgan paytda shu shartni qo'yganmidingizlar? Asos tarkibda o'ynaymanmi borsam yoki qolsam degan. Yo shunchaki o'zingizni kuchingizga ishonib kelmadingizlar OKMKga. Ikkalingizlarni yo'lingiz ikki xilda hos tutashgan. Siz deyarli OKMKni dublidan chiqqansiz, siz bu mavsum qo'shildingiz. Menimcha AKMKda hech kim shart qo'ya olmaydi. Nimaga? Kelib turib men o'ynayman, agar o'yin ana qo'ysang, kelib turib mashta qolaman degan shart menimcha uncha futbolchi kelib qo'ya olmaydi bu murabbiy bilan bog'liqmi yo jamoani statusi bilanmi? Murabbiy endi men tushunishimcha Jalol aka yaxshi akam deb bilamanda, agar gaplashib o'tirsangiz, futboldan tashqari maslahatlar ham yaxshi beradi. Hayotda ham. Imminda men emas, misol uchun har doim so'rasa tursa, gaplaradi, agar yaxshi deb eshitib tursangiz, tushunasiz o'z uchun yaxshi maslahatlar bo'ladi-da. Men shu ketishim mumkin edi boshlagandagi, keyin oldilariga kirdim. Shunaqa shunaqa dedim, gaplashib o'tirdi yozgina. Gaplardan tushundimki, qolishim kerak ekanman dedi. Endi qo'limdan kelgancha harakat qildimiz bo'ladi. O'sha sababli bu yil sal ko'proq o'yin amaliyotiga ega bo'ldim deb o'ylayman men. Shu Turonda bo'lgan paytimda bir AGMK bilan o'yin bo'ldi. O'shandan keyin taklif keldi. Shu AGMKga o'zi Nasafga qaytgan vaqtim o'zi zadacha qo'yilgan ekanda Nasafda chempionlik komanda o'sha polni o'yinchilarni olib kelib, o'sha nima bo'lsa bo'lsin chempion bo'lish kerak degan zadacha bor. Shunaqa borida. Pul muammosiz, legioner muammosiz, faqat bolalaring degan. E, ma'nodaylarni o'sha bir arendaga, ya'ni beraman deyishdi. O'shanga keyin variant ko'rib chiqib, rukovodstvo, nasab rukovodstvo bilan gaplashib, shu dokumentlarni olib, shu AGMKga ham. To'liq aytingda, siz kontraktni sotib olgansiz, to'g'rimi? Shunaqa. Necha pul sarflaydi shuning uchun? Sir bor aqsa. 300 ming. Dollar? Ya. 100 ming. Ya. 50 ming. 50 ming dollar sarf. Kamroq. Demak, shunchalik ishongansiz kontraktni sotib olib kelib bu yoqqa. Masalan, ijaraga ham kelsangiz bo'lardi-ku, OKMKga. 1 yilga. Ijaraga variant emasda, ya'ni yerdan yerga yuraveramanda. Ya'ni to'liq ko'chib o'ta olmaysiz. Shunaqa. To'liq ko'chib o'tsam, o'sha bemalol bo'lamanda-mi? Xotirjamlik. Xotirjamlik bo'ladi. Mana Nasafda sizga ba'zi o'yinlarda asos tarkibda ham joy berishdi, ba'zi o'yinlarda zaxiradan tushdingiz, imkoniyat berilmadi emas, berildi. Nima bo'ldi? Nimaga o'zingizni ko'rsata olmadingiz? Yo psixologik tayyor emasmidingiz u paytda? Hayajon bo'lgan. O'sha ro'zakan qo'lda o'ynash juda hayajonli narsa deb. Nimaga o'zi eng yumshoq qo'l murabbiy deb aytishadi futbolchi deb? Qattiq qo'l o'zlar. Mirjalol Qosimovdan hammi? Naqa demasdim. Avvalo bu yigitlarga bizni taklifimizga yo'q demay vaqt ajratib, mana hozir soat 10 bo'lyapti. Kelishgani uchun men tashakkur bildiraman. Bitta iltimosimizni yerda qoldirishmadi. O'shaning uchun sal oxirroqda beramiz bunaqa savollarni. Lekin beramiz baribir. Davom etamiz. Siz Nasafdan kontraktingizni sotib olib keldingiz OKMKga. Demak, ishongansiz o'ynab ketishingizga. Albatta ishongan. O'zim kuchimga ishonganmanda. Biroz orqaroqqa qaytamiz. Siz yoshligingizda jismona ozgina nimjoroq futbolchi bo'lgansiz. Aynan jismoniy holat evaziga tengdoshlaringizga ko'p yutqizgan ekansiz. Men murabbiylaringiz bilan gaplashdim. Mana shu narsani qanaqa qilib yengib o'tdingiz? Hozir mana bo'ybast, vest tomonidan yaxshi qo'shyapsiz. Dietolog bilan ishlayapsizmi yo biror bir rejim bormi, qanaqadir buni siri? To'g'ri, lekin rasmlarimdan boshqasiga eski o'yinlarni ko'rish yaxshi ko'ramanda. O'sha eng kichkinasida tarkib, lekin eng texnichnisi. Bilmadim, endi eng kichkinasi konkretni ma'nodim. Desam ham, bo'yim ham kamtarli yaxshi narsa bo'lar. Turishim ham har tarafning kichkina bo'lardi. Mana bunaqa vaziyat bo'lgan endi. Akram Shahzod degan nasabda o'yinchi bor, bilsangiz kerak. Biz 2000 to'lar zbornisi bo'lardi. Faqat darvozaga turmaydi, qo'y, hamma paytda o'ynaydi. 2000 to'lar zbornisi bo'lardi oldin. Bilasizmi, yo'q, bilmayman. Bilaman, bilaman. Xullas o'yinlar bo'lardi. Endi o'sha payt endi asos tarkibga qo'shildim men ham zbornida.
keyin sochin asos tarkib o'ynasa, ertasi kuni ikkinchi tarkib bosh komanda bilan o'ynardi. A biz ularga ham bularga ham o'ynardik. Birinchi taymdan keyin ikkalang tushasan razmiga qil dedi trener. Razmiga deya olmadim-da, yugurib yeta olmasdim. Qarayman, Akrom tez, tez o'yinchi, har taraflama yaxshi deb bilaman. O'ta kuchlidi-da bizdan. O'zini yosh edi. Ha. Razmiga qilyapti, yeta olmayapman deyu, razmiganing o'zida. Keyin voy dedim. Ishlash kerak ekan dedim. Endi komanda kuchli bo'lsa, bitta o'yinchi bilmaydi o'ynab yurasiz-ku. Sa texnikni bo'lsangiz, Bernardo Silva boshqalar. Boshqa narsa bilan kompensatsiya qilasiz-da o'yinda, lekin bir o'zingizga kelganda bab sezilib qoladi, tezlik, qaror qabul qilish. Keyin shu o'sha anonki agentga kelishimdan oldin Sever Jepar ikkinchi ligasida o'ynadim. O'shanda shu treningovkalarda o'sha Severga maslahatlar berdi, o'zimni trenerim ham Sherdotga har xil projenlar berardi. Sal o'zimga o'yinchilar Jepar ham aynan mana shu narsadan muammo ko'rgan, u ham shu narsadan ustidan o'tganda jismoniy holat bo'yicha. Xo'p, eng muhim 3 ta faktor nima? Jismoniy tomondan tez tiklanish uchun, tezroq o'sish uchun, katta futbolchi bo'lib ketish uchun. Chidamkorlik deb o'ylayman men bitta dona. Chidamkorlik. Ya'ni nima upражнение bersa qilish kerak. Shunaqa bo'ladi-ku. Trenerlar o'zi trenerlar biladi-ku baribir. Ay trenerlar bergan upражнениеni vaqtroq turib, agar rejim qilinsa bo'ldi. Rejim qilinsa, menimcha hamma narsa rejim deb o'ylayman. Men sizlarni suhbatga chaqirishdan oldim, bir tekshirdim-da Instagramda qani nechidigacha o'tirisharkan. Lekin yaxshi, yo'q, agar boshqa akkauntingiz bo'lmasa, lekin gap yo'q Instagramda. Menimcha bora boshqa akkaunti. Agar akkauntingiz bo'lmasa, unda yaxshi. Agar vaqtli joy unaqa ko'p o'tirmas ekansiz, lekin agar boshqa Levi akkaunt ochgan bo'lsangiz, bu yomon lekin. Instagram do'stimi, dushmanimi men futbolchinim? Siz javob bering, siz qattiq rasmlar qo'yasiz Instagramga. Qaysir tarafda yomon, qaysir tarafda yaxshi? Nima yaxshi tomoni bor? 3 ta yaxshi tomonini sana bering. Yaxshi tomoni shu zerikkan paytingiz o'tirasiz Instagramda. Xo'p, yana. Lekin shu Instagram bir anaqa qilib qo'ysa, miyaladi-da, kechasi bilan uxlamay chiqasiz. Bir o'tiraverasiz, soat 12 bo'ldimi, o'tiraverasiz. Bunday soatga qarasa 3 4 bo'lib ketgan bo'ladi-da. Levi akkaunti. Ma'qul. Mundan o'ylab qarasa, ikkalalarni futbolchilik yo'lingizdagi o'xshashliklar ko'pdi. Ikkalalarda ham bosim bo'lgan. Yaqin, masalan, siz yaqinni boshingizdan kechirdingiz. Siz menimcha 15 yoshdan beri shu bosimni ko'tarib yuribsiz. Kimdan boshlaymiz? Shu haqida gaplashamiz. Siz Qashqadaryo futbolining afsonasi, Nasaf futbolining afsonasi, O'zbek futbolining afsonasi Zafar Xolmurodov o'g'lisiz. Hozir ayni damda dadangiz murabbiylik bilan shug'ullanadilar. Xo'p, qanchalik qiyin bu nomni ko'tarib yurish. Haddisi ba'bir dadangiz bilan solishtiriladi, xulq tomonidan, o'yiningiz tomonidan ko'p narsa solishtiriladi. Zafar Xolmurodov o'g'li bo'lish osonmi, qiyinmi? Qiyin emas, nima qiyin? Yo, nimaga futbolchi bo'lsangiz, o'zingiz kuchingizga ishonsangiz, kim gapirsa ham gapirsa foydasi yo'q-da. Men faxrlanaman shu ko'chada yursam, shu Zafar Xolmurodovni o'g'li ekan u deb dadam hamma joyda gapirib chiqadi. O'shandan faxrlanaman, o'shanga qarab intilgim keladi dadamga. Adiz juda asablari qattiq odammi deydan u. Endi bilmadim sizga qanaqa munosabatdir, lekin men bir necha bor suhbatlashganman, men u odamni baribir nimaydan u bir qalbini yoyib siz bilan bir ota o'g'il suhbatlashib o'tiradi. Ba'zi ota o'g'illar men unaqa sizlar suhbatlashmagan bo'lsangiz kerak deb o'ylayman. Balki qattiq qo'rqoti bo'lgandirlar balki. Unaqa emasmi? Og'aynida gaplashishadi. Mana bu masala meni uchun yengillik bo'ldi. Men o'ylovdim, aksincha sizga nisbatan qattiq turganlar deb o'ylovdim. Yo, dadam menga do'st edi. O'sha yoshligimda dadamni izlarini biron yuraman-da. Hadis sizga aytib bergan eng ta'sirli hikoyani aytib bering bo'lmasa bizga. Siz o'sha dadangizdan eshitgan hikoya shu sizga qattiq ta'sir qilgan. Bu futbolda deb, bu hayotdadir, farqi yo'q. Shu aytganligi bu dunyoda qoldirib ketish kerak biror narsa. O'sha qanday aytsam bo'la, tilim kelmayapti. Yo, hech qisi harakat qiling. Nabrer, odam o'lgandan keyin o'zi bilan olib keta olmaydi-da. Sizarsan, tushunasizmi? O'sha qoldirib ketish kerak, o'sha nom, o'sha nima qilgan bo'lsang, bo'lgan narsa qoldirib ketish kerak bitta. Tarixda yozilishi kerak. Siz nimaga harakat qilyapsiz tarix yozish uchun? Nima sferada? Futbol sferasida. O'sha dadamga o'xshab mashhur bo'lib dadamdan o'tib keta olaman deb o'ylaysizmi mashhurlikda? Mana hozir bu yillar o'tib esanadigan, yillar o'tib yodda qoladigan podcast mana hozir. Nima deb o'ylaysiz, dadangizdan o'tib keta olasizmi? Men harakat qilaman o'tib ketishga.
sizga o'tamiz. U20 Osiyo chempionatida juda ham yaxshi ishtirok etdingiz. Yaxshi ishtirok etmadim. Jahon emas, Osiyo chempionatida. Osiyo chempionatida. Ha, bu siz o'zingizga qo'ygan bahoingiz. Men bilganlardan mash bahoni qo'ygan. Nega unaqa deb o'yladingiz? Endi men o'ynamadimmi? Nimadir desam, shu bahona hammasi. Nima desam ham bahona bo'lib ketaveradi. Lekin men o'zim o'yinim qila olmadim jahon chempionatida ham, Osiyo chempionatida. Jahon chempionatiga kelamiz. Osiyo chempionatida menimcha ko'zga ko'ringan o'yinchilardan bo'ldingiz baribir ko'p holatlarda. Osiyo chempionatidan 15 kun oldin men tramp bo'lib qoldim, tahim cho'zib oldimda. Keyin bir haftada ko'proq trenovka qilmadim. Bu degani oyoqlarni orasidagi og'riq. Bu eng yomon og'riq futboldagi. Og'riq bo'lib, serozni og'riq emas, lekin yugura olmaysiz-da. O'sha eng bezovta qiladigan noqulay og'riq. Bunga ukol ham ta'sir qilmaydi, qiyin buni qoldirish. Shu 3-4 kun qoldi-da chempionatga. O'sha o'pishiga endi qo'shildim. Endi Roshaniga Haydar bilan trener bilan ko'p ishlaganmiz biz. Menga ko'p imkoniyat berganlar, rosa ko'p. Xato qilsangiz ham. Misol uchun o'sha payt bemalol meni o'rnimga boshqa o'yinchilar bor edi, yo'q emas. Bemalol qo'ysa bo'lardi. Men lekin o'sha paytda ham imkoniyat berganlar, rahmat kattakon. Birinchi o'yin ham asos tarkib tushganman, ikkinchi o'yin ham, lekin men aniq tayyor emas edim. Tana tayyor emas, lekin ruhan tayyor. Ruhan tayyor, ruhan o'yinim juda kuchli, lekin o'yinga tushganman, bilinganda baribir meldi cho'q deyishadi, koptalar. Haqiqatdan bilinib qolgan, turnirga qilmaganligim. Xo'p, siz birinchi o'yindan keyin o'sha paytda saytimizda ishlaydigan bir ukamiz bor edi, Faxriddin degan, shu bolaga intervyu bergansiz. O'sha intervyuingizni o'yindan keyingi flash intervyu, kichkina intervyu, o'shani men boya o'tirib, endi mana shunaqa tayyorlanaman. Suhbatga hammaga bitta personalni hayron bo'lib qarab o'tirmanglar. Sizdan chiqqan gapni aytaman. Bu mana birinchi o'yinim edi, keyingi o'yinda undan ham yaxshi bo'ladi. Men harakatsiz adashmasam, o'shanda bitta ikkita vaziyatda o'zingizga o'rgansiz o'yinni, keskin tanqid bo'lgan birinchi o'yinda. Ikkinchi o'yinda ham bu narsa qaytarilgan. Shu vaziyatda intervyu beryapsiz, qanaqadir ruhan ishonch bor edi o'zingizga. Lekin 3-chi o'yin, 4-chi o'yinlardan keyin o'sha ishonch sizda ko'rmadim. Nima bo'ldi? Bitta ikkita o'yinda o'yinimiz bor edi, gapirayotganingizdek, keyin 3-chisida bermadingiz ham, keyin sekin-sekin qochishni boshladingiz. Nima bo'ldi? Ikkita o'yinni o'zi yetdimi sizga? Futbolchilik ko'pchilik oson kasb deb o'ylaydi. Endi agar siz o'zingiz xohlagan ish o'yiningizni o'ynamasangiz, ko'ngliz to'lmasa, ming ko'p pul topsangiz ham, boshqa bo'lsa ham tatimas ekanda. O'sha payt menga o'zim o'yinim umuman yoqmagan. Misol uchun, men o'zim qanaqa darajada o'ynashimni bilardim. Trenerlarimiz bilardi, meni tanigan odamlar bilardi. Men sochin turnir eng yaxshi o'yinchi bo'lishim ham mumkin edi. Lekin men o'zim o'yinim o'ta kuchli bo'lgan, lekin men bu narsaga tayyor bo'lmaganman. Fizikki tayyor emas edim. Bu narsa aniq. Uje mana trenovkaga nasr o'qib chiqaman, hozir chiqaman, oddiy o'ynayman. Oddiydan boshlasang, sekin eski formaga qaytasan deb o'zimga o'zim nasr berib chiqaman. Oddiy narsalar ham o'xshamay qolgan uje. O'shandan keyin uje sal tushkunlikka tushib bo'lganda baribir. Lekin o'sha o'rtoqlarimiz bor edi, faqat paddishga berardi. Ichki muhit zo'r bo'lgani uchun yutdik mana shu turnirni. Nodir sa unaqa qilasan. Agar trenovkada ham mana jiletkadan bilasiz, asos tarkibda yoki mashg'ulot paytida bilinadi. O'sha jiletkani almashtirsam, o'rtoqlarim sirasi paddishga berardi. Davay Nodir, qaytding. O'zing ko'rsat, harakat qil deb hamma paddishga berardi. Shularga ham kattakon rahmat. Shunaqa bo'lgan menda. Osiyo chempionatidan keyin jahon chempionati bo'ldi. Endi u yerda sizni duo qilmagan odam qolmadi menimcha. Tan olish kerak uni. To'pni pas bermaganingiz, 2-3 ura olmagan vaziyatingiz. Siz hammani ko'ziga ko'rinib qoldingiz-da. Darvozabon kelinglar. Talashdinglar-da, nima deydi anu? Nima deydi? Antiqahramon bo'lishi darvozabon kelinglar, Boymurodov kelinglar, talashdinglar. Qisman Boymurodov tortib ketib qoldi bu zvaniyani. O'sha payt ijtimoiy tarmoqlar o'qidingizmi, o'qimadingizmi, to'g'risini ayting. Xohlasangiz xohlamasangiz o'qiysiz. Nimalar o'tdingizda man tasavvur qilyapman. Men buni Zafar Murodda bir marta ko'rganman, i sizda ko'rdim. Shunaqa qattiq tanqidni, keskin tanqidni. O'zi sizlar baribir yosh yigitlar, sizlarga nisbatan har xil vaziyatda bu kimdir yengil qabul qiladi, kimdir juda yuragiga oboradi. Nimalar o'tdi o'sha payt? Tushundingiz-a nima haqida ketayotganim? Siz ham yozganmisiz negativ komment? Yo'q. Hech qachon negativ emas. Hozir men yaxshi ko'rgan komandalarim bor. Ha. Ular urg'inli qatda, men qattaman. Men hozir Toshkentda, Agimkada o'ynayman.
ular misol Yevropani yaxshi ko'rgan kamalar United bor, City bor, misol Barselona, Barselona hozir safini bilasiz, sustainasini. Hozir ular o'yinni ko'rib, men muxlisman-ku endi ularga. Xo'p. Bunaqa qilsang bo'lmaydimi? Bunaqa qilsang o'zimga o'zim gapirib o'tiraman ularga qarab. Znaчит, oddiy odamlar ham gapiradi-da. Men har xil muxlis ular. Nima desa shu. Logikaga zo'r, logikaga zo'r. Lekin nima o'tdi o'sha payt? Chimdanmi? Chimdan endi futbol tashlash xayolimga kelmadi lekin umuman. Ot chiqaman. Dakazat qilaman. Palivom o'ynashim shart. Men endi shuncha yil o'ynab qo'yib, mana shuncha odamlar gapirib qo'yib tashlab yuborganman. Endi futbolda degan narsa bo'ldi ichimda. Eslaganingizni o'zida bir o'zgardingiz-ku. Mayli, bu haqida chuqurlashmaymiz. Sizga o'tamiz. Adashmasam, sizni ko'cha futbolidan kirib kelgan deyshadi. Ya'ni ko'chadagi o'ynalgan futbol, keyinchalik betartib mashg'ulotlarga qatnashish va ayna Ro'ziqul Berdiyev qolostiga kelgandan keyin stabil shug'ullangan futbol bilan, to'g'rimi? Shunaqa. Akademiyaga 7 yoshimda borganman-da. O'sha 7 yoshimda Jasur aka Ibrahimovga borganmiz 2003-yildagi. O'sha 14 yoshimgacha borardim, o'ynardim, stabilni borardim. Keyin o'sha naqa harakatli bo'lmay qolgandi. O'sha o'xshamagan bir ikkita joyda. Nima degani o'xshim, batafsil aytib keting. Nima o'xshamagan? Shu o'ynashim darajasi pasayib ketganda. Keyin ayam aytgan menga, sen bo'ldi, sen o'qiysan, u bu deb gapirish boshlagan. Repetitorga berganlar. Qaysi fan? Ingliz tili bilan matematika borardim har kuni. Faqat akademiyaga faqat o'yinlarga borardim, voskresenye kuni. Shu har safar kelsangiz akademiyadagi bolalar qo'shgan bo'ladi mashg'ulotlar evaziga. Shunaqa. Siz orqada qolayotganingiz sezasiz. Faqat men o'yinlarga borardim. Menda hayotda bunaqa dedi, ayam faqat o'qishni gapiradi, dadam faqat futbolni gapiradi. Qaysi bir quloqqa kiradingiz? Futbol kiradi. Xo'p, keyin? Endi o'qish uncha yoqmaydi. Ya, lekin baribir o'qish kerak. To'g'ri, to'g'ri. O'qish kerak. Visha obrazovaniya olish kerak deydi ayam. Hozir ham hozir yotuvga topshirganman. O'sha kutib turibman ekzamen bo'lishini. Keyin yakshanba kunlar boratdingiz futbolga. Ha, yakshanba kuni har yakshanba kuni borardim. Ikkinchi sostavda o'ynardim. Subota kuni birinchi sostav 2002-lar bilan ikkinchi sostav bilan o'ynasa, voskresenye kuni 2003-yildan ikkinchi sostavi 2004-larning birinchi sostavi bilan o'ynardi-da har doim. O'sha o'yinlarga borib faqat o'ynardi. Keyin bir oradan yillar o'tib anaqa topshirdim. Akademik litsey. IVV. Bu jiddiy joy. Ha. O'shanga kirish hammaga emasdi. O'sha kirganman, o'qiganman o'sha 3 yil. O'sha pagondan keyin, furashkadan keyin. Keyin o'sha payt o'qib yurgan paytingiz o'ylamadingiz bu 4 yildan keyin OKMKda Superligada yondiraman deb xayoldan o'tmadi? Yo'q, xayoldan o'tmagan. Bu nima psixologik jihatdan futbol bilan xayrlashib bo'luvdingiz? Ha. Pachti. 90-ga 10. 70-ga 30. Yaxshi, keyin. Keyin dadam chaqirdilar, shu dubl bilan qilib turasan dedilar, trenirovka. I borardim dublga ham, yoqqa ham, o'qisham qilardim vaqti, i trenirovkalarni ham tashlamasdim-da. Keyin 2021 boshlagan bo'lsam, birinchi krukni 19-da boshladim. Vasilich qoldi. Bittada ko'tarildingiz tepaga keyin. Yo, 19-da ham o'ynamasdim-da. Zamenada o'tirardim. Lekin mashg'ulot qilardingiz. Mashg'ulot qilardim. Zamenada o'tirardim. Qanaqa vaqt yetkazgansiz? Ham o'qish, o'sha aytayotgan o'qish, u unaqa bir bor, bir bormaydigan o'qish emas-ku, unga doimiy qatnash kerak emasmi? Doimiy qatnash kerak. Bir ikkita vaziyatda uje spravka qilishni boshlashdi. Demak, yo'lini qilishni boshladi. Ha, shunaqa. Xo'p, keyin. Keyin birinchi kurga tugagandan keyin 19 bilan dubl 90-ga bo'ldi o'yin. Kontrolli o'yin. Ro'ziqulaga Berdiyevlar keldi, o'sha tomosha qilgani, polni. I o'sha o'yinni yaxshi o'ynadim. Gol urdingizmi? Gol urganim yo'q, ismini o'rgan. Lekin yaxshi o'ynadim. Yaxshi o'ynaganingiz qattan esingizda qoldi. Endi o'zingizdan bilasiz, yaxshi o'ynadim. Demak, 3-ta 4-ta obvodka qilgansiz. Ha, shunaqa. Ha. Keyin ko'zga tashlangandan keyin asta-sekin dublga o'tib oldim. Dubldan o'sha sostav qo'yishni boshladi, i o'sha uverenность ko'payadi. O'sha sostavni o'rganganingizdan keyin shu yil oxirida o'sha Ro'ziqulaga chaqirdi, izboriga. Nima dedi Ro'ziqulaga sizni chaqirganda? Chunki har doim kimdir chaqirsa, pastdan tepaga albatta bitta suhbat bo'ladi nasafda. Eslasmi shu suhbatni? Voy, birinchi kirgandi, so'raldi menda. Pozitsiya, sen pozitsiya qaysi? Shunaqa dedim, poz eshitdi, chap poz eshitdi. Ko'proq to'p bilan
yurishda yaxshi ko'raman. Permission. Permission, ya. Is yana so'raldi, o'qishim so'raldi. O'sha payt 3-kurs edimda. So'radilar i aytdim, shu ertalab shu borishim kerak. Agar iloji bo'lsa borib kelaman, keyin qaytaman bazaga. Aytganman. Bo'lsa o'ylama, o'shani hal qilamiz deganlar. O'shandan keyin hal qildilar, o'sha 3-kursda, например, это почти borgan 3-kurs. Xo'p, Saudiyaga bo'lgan safar. Sizni menimcha ancha ulug' etirgan bo'lsa kerak, Nasaf bilan Saudiyada bo'lgan safarni eslamoqchi edim. Sochingizni olishgani u yerda prikollab jamoaga qo'shilganingiz. O'sha paytda eslarkan juda ko'p Nasaf futbolchilarida bitta gap bo'lar. Siz haqingizda fikr so'rarsa, bu nirealni talant. Faqat o'zi dangasa yo o'zi bilmaydi yo bu futbolga qiziqmaydi. Mana shunaqa siz haqingizda fikr bor edi juda ko'pchilikda. Bu nirealni talant da, ha bu talant, lekin buni yo o'zi bilmaydi yo bunga futbol kerak emas. Harakati talantiga yarasha emas degan yarlik bor edi sizga nisbatan. Uni o'zingiz sezarmidingiz? O'zim sezardim. Bu hamma aytgan. Men dadam o'zi har doim aytadilar menga. Nima dedilar? Potensiali hammasidan kuchli dedilar. O'zingni ustingda ishlashing kerak dedilar. Qachon buni his qilib tushunib yetdingiz? Men masalan o'sha paytdagi sizni futbolingiz bilan hozirgi futbolingiz o'rtasida ancha farq ko'raman. Qachon bo'lgan u? Boshqa tomonga AGMK'ga qo'shilgan. AGMK'ga qo'shilganimda уже sezdim, что o'zimni ustimda ko'proq ishlasam, yanada oshiraman anaqani. Potensial. Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? Bu holda Sportsuzga reklama bering. Biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinbank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BMB, Zamin Qurilish, Epa, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsuz sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa, Sportsuz saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq. Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud. Mavsum boshida OKMK yig'inlarni o'tkazdi va o'shanda jismoniy tayyorgarlik bo'yicha alohida bir ko'rsatma asosida ishladinglarmi? Nima sabab hozir OKMKni jismoniy eng yaxshi jamoalardan biri bo'lib turgan superligida? Siz bor yaxshi o'tdi deb o'ylayman. U birinchi keldi-da, eslaysan? Qanaqa? Ham trenerlikdan oldin agar intervyu olishga borganingizda ko'rganmisiz, kvadrat o'ynaladi. Yengil, yengil. Keldi turibmiz hammamiz. Hech kim kvadrat ham o'ynamayapti. Turibdi hamma. Keldi, namcha skuchni bukamanda. Chiqib o'ynasanglar bo'lmaydimi deb keldi. Keyin gapirdik, san bir ikki haftada nokka qilgin ko'ramiz dedi. Keyin nokka qo'shildi. Qo'shildi. Boshda yugurdi, sveji kuchi kelgan bu. Ha, oldiga chiqib chop ketadi dedi. Biz unaq qilamiz. Nahafta unaq qilamiz dedi. Keyin Dubaydamiz. Sekin trenerga oyog'imizga chiqib ketib qolsa bo'ladi. Bir marta chiqib ketdi. Nimaga chidamadingizmi fiziki nagruzkaga? Yo, u zavtrak qilmaganimda shunday chiqib ketdi. Birinchi marta zavtrak qilmadim. Siz jim turing, yaxshi ketyapsiz. Keyin shu, men mevzichi bo'ldi, zavtrak qilmagani shunaqa ana holatga kelib qoldi-da. Mirjalol aka jahli chiqib ketmadimi? Palyom yugurgan keyin. Atrobotga qilingan. Hammamiz agar hamma chiqib ketadi-da bir martaga. Ko'pchilikda bo'ladi, 90% kamandada baribir. Ya'ni mavsum boshlanyapti, hali formada emas, tonusda emas, organizm tayyor emas nagruzkaga. OKMKni silovoy jismoniy tayyorgarligi sizni qanchalik hayron qoldirdi mavsum tayyorgarlik paytidagi yuklamalar, nagruzkalari. Nagruzkalar yaxshi deb o'ylayman. Shu silovoy yaxshi beradi. Bizda o'sha keyin so'radilar, kvadrat o'ynaymizmi deb yana. Chumoldi o'zi. Siz OKMK tarbiyalanuvchisi hisoblanasizdan deylik. Mana
OKMK U21 o'sha dubli deylik, dubli osonroq bo'lsa hammamizga tushunarli bo'ladi. Dubli chempion bo'lgan yili OKMKni bu juda katta farq bilan chempion bo'ldi. Bu bir bosh balan o'ynab chempion bo'ldi. Men kuzatib boraman hamma ligalarni. Shunaqa o'yinlar bo'ldiki, yosh bolalar bilan o'ynaganda o'ynab chempion bo'ldinglar. Maydonda menga shunaqa ko'rindi, balki unaqa emasdir. Yaxshi o'ynab chempion bo'ldinglar va lekin o'sha yili deyarli hech kim asosiy tarkibga ko'chib o'tgani yo'q dubli. Va bu uchun shaxsan men o'zim Mirjalo Qosimovni juda ko'p tanqid qildim. Chunki Superligadagi eng kuchli dubl egasi bo'lib turib, ya tan olish kerak, birorta futbolchi ko'chib o'tmadi o'sha yil keyingi Superligaga. Ha, o'tdimi? Yo, to'xtang siz, o'ynasangiz bu yil o'ynayapsiz. Men o'sha paytda trenirovkani, ha, ya endi mashg'ulot qilish boshqa, o'yin amaliyoti berish boshqa. O'ynayman. U 5 minut 10 minut hisobmi? Endi 16 yosh bola uchun hisob bo'lsa kerak. Ha, bo'ldi. Bo'pti. Keling, boshqa chora savol bering. OKMK bu yil yoshlarga biroz e'tibor qaratyapti. No bunga qadar baribir jamoani asosan tajribali yosh kattaroq futbolchilar o'ynardi. Qo'shilasizmi fikrimga? To'g'ri. Agar yana bir yil mana shu tartibda ish davom ettirganda, masalan, katta futbolchilarni ketkizmay, yana ularni olib qolganda, nima deb o'ylaysiz? Bugun o'zingizga kerakli mana olib o'tirgan bo'larmidingiz yoki yo'q? Men bilmayman, ya'ni katta o'yinchilar bo'lgandan keyin o'yin amaliyoti bo'lmasligi aniq. Ular xato qilmaydi, ular xotirjam o'ynaydi. Brak qilmaydi ular. Ulardagi o'pit endi yugurmasdan o'ynashga yetadi. Bo'lishi mumkin, yugurmasdan o'ynash hozir qiyin bo'lib qolgan shekilli. Savoldan qochmaymiz, javob beramiz. Ya'ni o'yin amaliyoti. Savolni qisqasi mashq o'tirgan bo'larmi deyman mashim? Ha. Yo'q. O'tirmagan bo'lar deydi. Endi 50-50. O'zimiz zo'r ko'rsatib, haqiqatan yorib olsak kim chiqadi? Yorib olib chempion bo'lganingizda ham chaqirilmadingiz-ku. Asosiy o'yinchiga chiqmadingiz-ku. Siz bor edingiz, hujumda yana bitta bola bor edi. Endi qarang shu joyiga. Xo'p, xo'p. Futbol mana hammamiz musulmonmiz, Xudo ko'rib turibdi, hamma mehnatini beradi, to'g'rimi? Xudo hammaga imkoniyat. U imkoniyat menga ham berilgan. Hammaga berilgan. Masalan, Sobirov Bobur degan, hozir Qo'qon 1912-da. O'zim akam, o'rtog'im. Unga ham berilgan imkoniyat. U ham chiqqan, ikkalamiz turnirga qadar. 5 ta futbolchi sana bering menga o'tgan. 5 ta imkoniyat berilgan, men 5 ta sana bera olasizmi? O'sha chempion sostavdan. Chempion sostavdan 5 ta sana bera olmaysiz. Bera olmaysiz. Ashunaqa. Siz yaxshi paytda kelib qoldingiz. Bu qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz, masalan, yoshlarga baribir imkoniyat berish masalasi? Futbolda o'zi umuman. Mana hozir qaranglar, Superligaga bitta e'tibor qaratsanglar. Sizlarning yoshingizda, sizlardagi jamoasida asosiy figura bo'lgan futbolchi yo'q. 2004-2003-chi Paxtakorda bor, endi ularda noilojlikdan bo'lyapti hozir. Hozir Paxtakorda kadr yetishmagani uchun jamoa majbur bo'lyapti 2004-2005-2006-yilgi bolalarni tushirgan. Navbahor, Nasaf, Neftchi, qaysi katta oldiga maqsad qo'ygan jamoa borki, e'tibor bering, yoshlar ikkinchi planga o'tib ketib qoldi umuman o'zbek futbolida. Yoki yoshlar bilan o'ynaydigan jamoalarda maqsad yo'q hech qanaqa. O'rta miyona oylik beradi, hech qanaqa maqsadsiz o'ynab yuraverasiz. O'zi bu mana shu narsani sizlar qanaqa his qilyapsiz? Masalan, siz o'zingiz bilasiz, o'zingiz birga o'ynagan yosh dubldagi, masalan, o'sha chempion sostav adashmasam yarmi boshqa jamoalarda o'ynayapti hozir. Masalan, ularning potensialini bilasiz, imkoniyatini bilasiz, mana Superligaga chiqyapsiz, bu yerdagi futbolchilar darajasini ko'ryapsiz va solishtirasiz. Agar bu chiqqanda bu o'ynab ketardi yoki bu o'ynaganda, masalan, dubldagi sherigingiz bu ham o'ynab ketardi degan fikr o'tmaydimi? Nasibdagi. Mana bu hozir aytib turibdi-ku, umuman futbol o'ynamadim. Masalan, o'qib yurdim. Keldim, Xudo berib qoldi, bitta ko'zga ko'rindim, zo'r o'ynab qo'ydim. Chiqib ketdim. Mana nima futbol shunaqa bo'lgan. Xo'p, nasibni chekkaga suramiz. Lekin loyiq degan so'z bor. Dostoyin, shunga dostoyni degan so'z bor masalan, loyiq. Dostoyinlar o'ynab yuribdi-ku mana o'zini komandasida hozir. Xo'p, o'sha dubl tarkibidagi bollarni nechi foizi hozir professional futbol uruviniga ko'tarildi, professional futbol darajasiga ko'tarildi deb ayta olasiz? Professional futbol o'ynayapti deb ayta olasiz? Bemalol qo'rqmasdan. 40% menimcha. Superligada nechta bor? Sana bering. Sana. Ne'matxonov. Qaysi jamoa? Surxonda. Xo'p. Pastenzashnik. Manchi polni o'ynayaptaki. Yaxshi, yaxshi, to'g'ri. Yaxshi. Abduxoliqov Olimpikda. Xo'p. Muqimjonov. Devizashnik. Xo'p. Olimpikda. Xo'p. U ham endi o'ynayapti polni. Asadbek Karimov. Tamsiskerov. Surxonda bu ham. Bu ham bundan ketladan. Xo'p. Yana kim bor? 3 ta bo'ldi. Keyin Pro Ligada shu Bobur. Hozir Pro Ligani hisoblamaymiz.
Pro-ligani hisoblamaymiz. Pro-ligani hozirgi darajasi xafa bo'lsa ham jamoalar dublli o'yinining darajasi bilan bitdi. Hattoki balki dubl ham yaxshiroqdir ayrim joylarda. Pro-liga xafa bo'lmaysizlar. 3 ta bo'ldi. O'sha tarkibda nechta futbolchi bor edi? Men asosiy tarkibni sanab berdim-da, hozir. Ha, bo'ldi, chunki undan yog'ini sanashga hojat yo'q. Ular futbol o'ynayapti degan gap hammasi joyida degani emas. Chunki jahon futbolida mana sizlar paytingizda Kylian Mbappe chiqib jahon chempionatini yondirgan edi. O'lchovimiz bizni shunaqa bo'lib qolganda 23 yosh bo'lsa ham yosh iqtidorli degan yorug'lik turadi. 23-24 yosh bo'lsa ham bu ertaga zo'r bo'lib ketadi. Unaqa narsa yo'q. Jahon futbolida 16-17 yoshda Yamanlar Ispaniya terma jamoasini tortyapti. Bu o'lchovni bu stereotipni yo'qotib tashlash kerak deb o'ylayman. Hozir ko'pchilikka fikrim yoqmasa ham. Xo'p, o'sha Olimpik o'sha Okeyevkani 25 ta futbolchi chempion bo'lgan, dublda. 20 ta deylik. 20 ta deylik. Demak, 3 tasi siz bilan 4 tasigina tepaga ko'tarilibdi. Bir bosh balans sakrabdi deylik masalan, chunki dubl chempionligidan keyin keladigan menimcha superliga bo'lsa kerak. Xo'p, endi qarang, u 4 tani ham 2 tasi Olimpikda ekan. 2 tasi Surxonda, 2 tasi Olimpikda. Ha, 2 tasi. Xo'p, endi qarang, bugun yosh futbolchilarga superligada, umuman o'zbek futbolida qanchalik joy bor? Bu umumiy mavzu, bu yerda hech kimga tegishli gap emas. Sizga shu savol, siz o'ylab turasiz. Endi bari berish kerak-da. Albatta berish kerak, usiz bo'lmaydi-ku. Qattan bizni yangi Odil Ahmedovlar, qattan chiqadi unaqa bolalar, yangi Jeparovlar qattan chiqadi agar bermasa. Shu borada fikringiz, keyin siz fikringiz bildirasiz. Men fikrim berish kerak deb o'ylayman yoshlarga. Chunki agar talant bo'lsa, berish kerak. Qancha ko'p amaliyot bo'lsa, o'yin amaliyoti bo'lsa, o'shancha o'sora bola. Shunday o'ylayman. Shu to'g'ri. Qancha imkoniyat berilsa, solchin futbolist biladi-yu trener nima xohlab turganini. Masalan, trenerlar kimdir o'yinga tushiradi, ko'zdan ham bilsangiz bo'ladi. Hozir tushib, ishonib turibdi-da hozir bu odamga. Yonib turibdi. Ha. O'yladim, masalan, futbolchilar bilsa kerak, masalan, hamma futbolchi bilsa kerak, trener o'yinga tushiradi. Masalan, yelkasini qoqib qo'ygandan ham biladi-da nimadir kutib turganini trenerda. Agar Lyubovda yosh bo'lsa ham, masalan, ma'naqa bo'ladigan bo'lsa, menda bo'lgan ishni o'zimda, masalan, o'yinga tushirib qo'yganlarida yelkalarini qoqib qo'ysalar Siraz miyim kelar, senden nimadir xohlab turibdi. O'zing yig'ib chiqding. Motivatsiya ko'payadi. Motivatsiya ko'payadi. Mirjalol aka, ko'proq yelkasiga urib turing bolalarni. Mana sekret. Keyin shu. Xo'p, qaraylar. Endi yana bitta og'riqli mavzu haqida gaplashamiz. Bizda Superligamizda qanaqadir dedavshina, ya'ni katta futbolchilarni o'zini katta olishi bordek. Masalan, men ko'p sezaman, kuzataman o'yinlarda, barbalaga kirsa yoshroq futbolchi o'zida masalan. Maladoy deylik sizlarni tililadi. Maladoylar stariklar bilan barbalaga kirganda qanaqadir qo'pol gapirib, "Ey, to'g'ri o'yna, normalni o'yna" deb ko'p ko'raman. Sizlarga nisbatan ham ko'p bo'ladi o'yinlarda. O'sha payt nima o'tadi ichingizdan? Bu qanaqa his o'zi? Gaplasam? Endi shu o'yinda bo'lgan payt, shu yosh o'ynamaydi, birovlar o'ynamaydi bo'ladi. To'g'ri, yosh o'ynamaydi, lekin narigi tomondan sizlarni bab jiddiy qabul qilmaslik bo'ladi, baribir. Bizga yaxshi-da. Agar menga kimdir mana shunaqa o'zimnikini o'tkazmoqchi bo'lsa, menga yaxshi. Yana jig'ga tegaman, ursa bo'ldi. Qizim. Ha. Savolni tushunmadinglar, menimcha. Keling, men boshdan tushuntiraman. Jamoalarda ham shu narsa bor. Masalan, maladoylar suvga chiqib keladi, maladoylar qop top keladi, maladoylar tushundinglar, hamma joyda chopib, yugurib xizmat qilib yuradi. Mana shu narsa, armiyada dedavshina deydi-ku. Mana shu narsa bizning futbolimizda bor deydi. Masalan, yosh katta futbolchilarni yoshroq futbolchilarga nisbatan munosabatini keskinligi. Bu qaysidir ma'noda biroz o'z-o'zini realizatsiya qilishda muammolar tug'dirmaydimi? Endi narsa pakleniga o'tgandi. Xo'p, kimdir to'xtatish kerak-ku buni qachondir. Masalan, nima deydi, Kylian Mbappeni Atamendi qonniga bir urmagan-ku yosh bola nima qilyapsan? O'sha o'yinni olinglar, Argentina bilan Fransiya o'yinini yondirib tashlagan o'yinini. Endi o'zbekchilikda aka, endi agar o'zbekchilik bo'lib turib, agar yosh bolalarga sochin vola berib qo'ysangiz, hamma ham ushlab keta olmaydi-da bu narsani aka. Demak, kimdir yo'qotib qo'yishi mumkin o'zini. Kimdir o'zini yo'qotib qo'yishi mumkin. O'zbekchilikda aka. Xo'p, bu kerakmi, kerak emasmi futbolda? Endi mana odam psixologiyasi biladi-ku, sochin kimgadir kerak bu narsa. Qattiq gapirib turmasa bo'lmaydi. Kimgadir yaxshi gapini tushuntirsangiz tushunadi. Hammaga har xil. Lekin bizda men ko'p joyga borgan bo'lsam, ko'p joyga bormaganman-u, ko'rgan akalarim ichida misol uchun yaxshi gapirib tushunadigan odam yaxshi gapiriladi. Qattiqroq o'xshash kerak bo'lsa, qattiq o'xshalinadi. Hatto o'tkazib yuborib, unaqa qilmaydi. Xo'p, sizlarga
qarshi eng neudobniy himoyachi kim o'ynagandagi? Mana shu bosim tomonidan, davleniya tomonidan o'yin davomida shu yarim mavsum ishladinglar, Superligada o'ynadinglar karyera davomida. Eng ko'p mana shu mavzuda muammo tug'dirgan kim bo'ldi? Men uchun Denis deb o'ylayman. Nimaga? Ara opt bor i yelka bilan o'ynaydi. Ha, o'tgan yili o'ynagandim ham shu AGMK'ga qarshi qiyin juda o'tish. U biladi, уже harakatingizni biladi. Qayerga olasiz, qayerga tarafga olasizmi, tarafga olasizmi сразу korpusini podstavit qilib qo'yadi. Tajriba baribir katta. Tajriba va rishat qiladi. Sizda? Men lekin bilmayman, men bundan qaytishdagi qaysi qiynalaman. Agar texnikni kamanda bo'ladigan bo'lsa, pas o'ynab chiqib ketadigan, menga qiyinroq o'sha kamanda. Bitta zashning bilmadim lekin. Xo'p, siz bilan birga-bir o'ynaganda sizni hayron qoldirgan himoyachi kim unda? Keyin savolni boshqacha qo'yaman. Jam uni hayron qoldirgan bilmadim-ku. Ahmadulla Muhimjonov dedim-ku. O'zimizda dublda keyin o'sha asnoviga chiqqan bola. O'sha anomla o'yinda, Olimpik bilan o'yinda ancha yaxshi ko'rsatdi o'zini. Men bunchalik o'ynab tashi deb o'ylamagandim. Men dayer oxirgi o'yinmashi. Hatto Emirni kimdirga qiynaldim. Unaqa bo'ldi deb o'ylamadim. Do'stingiz badashi qilib ketdingiz-a? Bitta osh qarz bo'ldingiz. Mirjalol Qosimov qanaqa murabbiy? Mirjalol Qosimov. Kuchli murabbiy. Konechno. Kuchli bo'lmasa, tablitsani ko'rib turibsiz o'zingiz. Aha, yo'q. Endi qarang, hozir aytib turibsiz, mana 70-75 minutdan keyin 14 ta ko'rgan bo'lsak, nimaga? Jismoniy kerak payt kerak o'yinchi o'yinga tushganligidan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Mirjalol Qosimovni murabbiy sifatida emas, shaxs sifatida so'ragandim, qanaqa murabbiy deb. Shaxs sifatida aytdik, shu agar yaxshi, yo'l ko'rsatuvchi odamda, agar chiqib o'zingizni muammolaringizni aytsangiz, gaplashib, maslahat so'rasangiz, konkretni hayotiy mahsulot beradi deb o'ylayman men. Qo'shilaman shu gapga. Analitik murabbiy sifatida olib qarasak-chi, taktikasi, strategiyasi, xema, o'yinga qo'yiladigan ko'rsatmalar, o'yinga beriladigan bu planda olib qarasak. Bu planda ham men o'sha Roshaniki Haydar ishlagan bo'lsam, hamma ligalari o'xshash bir-biri bilan. Sochin hamma kamandan o'yinni ko'ramiz, sochin kuchli tomonini aytadilar. Konkretni nari kamandan ham o'rganib chiqib, o'zimizni ham plyuslardan kelib chiqib, o'yinga to'g'ri sxema qo'yadilar. Bu tarafdan ham yaxshilar. Bo'pti, bo'lmasam Superligaga o'tamiz. Qaysi jamoani muxlislar qarshisida o'ynash noqulay? Sizlarga. Andijon. Nimaga? Ko'pchilik birinchidan var bosim bordi. O'sha bir o'yindan ko'raman, soni ham ko'p, men anaqa yoqadi-yu. Fire. O'sha fire yoqqanda Bundesliga ismi chiqib ketadi. Keladi. Keladi. Andijon fire yoqqanda. I bosim qanaqadir. Shunaqa muxlislar sizni qo'llab-quvvatlashini xohlagan bo'larmidingiz? Albatta. Olmaliqda Benzema kelganda bo'ldi yo'q, sal u ham butun O'zbekistondan keldi. Xo'p, sizga? Menga lekin qancha ko'p muxlis bo'lsa, shuncha yoqadi menga. Qiyinchilik tug'dirmaydi deb o'ylayman, chunki baribir meni ordim shu bo'lgan. Bokada o'ynab yurgan paytim, qaniydi meni o'yinim ko'p odam ko'rsa, Bokada ikkinchi ligani o'yiniga o'zim Superligani ko'p odam chiqadi-da. Oddiy ikkinchi ligani o'rniga. Ballet qilishni ko'rsangiz, ular maza qilasiz. O'sha ikki ustunida o'ynab yurardik. Poylarni o'rab olardi butun o'sha mahalladoshlar, bokalik. Siz men ordim shu bo'lganda, farqi yo'q. Agar zo'r o'ynab, o'sha Anjonga qarshi zo'r o'ynab, konkretni zo'r o'ynasangiz, ularning muxlislari ham sizga qarshi chaladi-da. Navbag'or degan shunaqa. Demak, agar ajratib ko'rsatish kerak bo'lsa, qaysi fan klub yoki qaysi jamoa muxlislarini ajratib ko'rsatgan bo'lardingiz? Oxirgi paytda Anjon. Anjon. Xo'p, o'yin planida, o'yin qarshilik ko'rsatish masalasida sizlarga, ya'ni OKMKga eng noqulay jamoa qaysi Superliga degan? O'zaro o'yinlarda. Eng noqulayish paxtakor bo'lgan bo'lsa kerak, menimcha. Nimaga?
Ya bugungi kelib, hozir ayni damdagi Superliganing jamoalarining imkoniyatlarini olinglar. O'tmish, tarix, statistika emas. Hozir bu mavsumda. Olimpik deb o'ylayman. Nimaga? Chunki to'pni juda ko'p aniq qiladi, kontrol qiladi Olimpik. I aytdim, aytdim, yugurganingizdan keyin charchab qolasiz. Pressing qildiradi. Ha, yoqmay qoladi odamga. Faqat shu orqada qarat qilaveradi. Siz birinchi prezident birinchi bossiz boshlayverishingiz kerakmi? Siz yugurtirishadi. Yaxshi. Men shunaqa demoqchi o'tirdim. Sizga sizga versiz. Ani pas o'ynaydigan komanda bo'lsa, biz pressing qilishimiz kerak-ku. O'tki yugurib, endi oldida endi kuch qolmay qolishi bor, boshqasi bor. Oldi yugura olmay qolishingiz bor. Zoningiz yopiq. Xunuk ko'rinadi-da chetdan rasa. O'zingiz ham ko'rib nima qilding deb o'ylaysiz, siz miyaga o'tirganingiz o'yindan keyin. Ha, mash haqida o'yinlarni masalan tugaydi, mashg'ulotda futbol tugadi, chiqdinglar, kinch xonasiga kirdinglar, jarolarga kirib hammani maladesa hafta kenda o'chmaydigan tarix yozdinglar, maqtadilar o'zlarining gaplari bilan. O'yin tugadi. Keyin o'tirib to'liq tomosha qilasizlarmi, qilmaysizlarmi? Ochiq savolga javob bering. Ochiqchasi 90 minut o'tirib ko'rasizlarmi OKMK'ning o'yinini o'yindan keyin? Mayli ertasi kuni tomosha qilamiz. Men tomosha qilaman. O'zim tomosha qilib o'zingiz tushgan joygachasini o'tkazib yuborasiz, tushganingiz yo'q. Unaqa emas. O'zimni o'sha dvijeniyalarni ko'raman, o'sha analiz qilaman. Qatki yugurishim kerak edi. O'zingizmi jamoa o'yinini ko'rasizmi? Yo'q, jamoa o'yinini ko'rib, o'zimni o'yinimni ham ko'raman. Xo'p, masalan siz 83 minutda tushib 10 minut o'ynagan bo'lsangiz, 80 minutini ko'rib boshlaysizmi yoki o'zingiz o'ynagan joyingizni tomosha qilasizmi demoqchiman. To'g'risini aytaring. Hamma o'zinikini ko'rsa kerak. Xo'p, sizda o'yinni sразу ko'raman. Sразу o'sha Sherak bor, o'sha Sherzoddagi videochi. Aka, o'yinni tashlab yuboring deyman. Ko'rmasangiz bo'lmaydi-da baribir. Men o'zim ham futbol o'ynaganman-da, tushunaman aytayotgan gapingiz. Maydonda bu ham boshqa narsa ko'rinadi, kamerada umuman boshqa narsa ko'rinadi-da. Xo'p, ketdik boyaga savollarni davom ettiramiz. Ayni damdagi Superligadagi 3 ta eng kuchli futbolchi kim? Doriyev. Tapadadz. Napadayshi. Как нападающий, olib qarasangiz. Bozorov. Bozorov. Asqol Murod qolib ketdi. Endi men uncha darajaga chiqmayman yo. Sizga bersiz. Islom To'xtaxo'jayev, Akrom Komilov, Dirshod Ahmadaliyev. OKMK'dagilardan tashqari 3 ta eting desam. Bilmadim, men chetda. Men birinchi marta yegim keldi shu narsa. Agar 3 ta uchun tanla desa, kimni tanlarding degan. Konkretni yaxshi agar men o'ynaganim bo'lsa, hozirgi momentda Levzashni misol uchun AGM'dan tashqari bo'lsa Ahmadullo deylik. Muqimov. Ahmadullo oxiri olib kelarlar siz AGM'ga. Oxiri bu yakun shumi deyman-da oxiri. Xo'p, Muqimov keyin Sabirxo'jayev o'yini. Sardar Sabirxo'jayev paxtakor. Xo'p, yana Hamrobekov. Hamrobekov. Agar bitta futbolchini tanlash imkoni bo'lsa AGM'ga olib kelishga, qaysi biri bo'lardi shu uchtasidan? Ikkalaridan ham bitta variant eshitaman. Masalan, Mojarolarga kelib qarshi qaysi birini olamiz, nima deysan deb maslahat so'rasalar, kimni taklif qilardingiz OKMK'ga? Sizda bo'lsa imkoniyat. Ya'ni o'zingizning tarkibingizga o'yiningizni yana ham yaxshilash uchun. Bunyodkorda Amir To'raqulov degan o'yinchi bor. Yosh o'yinchi. Yo'q. O'ynayapti polni. Yo'q. Ahmadullodan unga o'tdingizmi demoqchi? Yo'q, yo'q. Prosta men u bilan bir ko'p o'ynaganman. Xo'p, bo'pti, qarang, shu o'rtoqlaringizni aytmasdan bir katta yosh katta bir hozir tushib yordam beradigan mana yarim mavsum qolyapti, chempionlikka talashyapsizlar. Yarim mavsum qolyapti. Bitta konkret futbolchi mashi deb ayta olasizmi, hozir bizga yordam beradi. Bu endi subyektiv fikr, buning uchun hech kim hech kimga e'tiroz bildirmaydi. No, sizlar baribir pressa bilan ishlashni o'rganishingiz kerak. Oldinda sizlarni butun boshli karyeralar turibdi. Pressa bilan yaxshi ishlash muvaffaqiyatning yarim. O'zim fikrim. Xo'p. AGM'ga hammasi yetarli, agar imkoniyat bo'lganda zo'r, agar pas beradigan o'yinchi kerak edi baribir. Kim? Pozlashniki. Xo'p. Endi Hamrobekov deylik mayli. Sizni versiz. Akmal Mazgov. Voy. Mana ikkalaringlar ham tayanchani himoyachisini aytdinglar hozir. Hujum boshlaydigan, himoyadan to'p pop chiqadigan. Bu hozir defitsit futbolchilarda baribir bizda. Markaziy hujumchi bilan mana shu amplada bizda futbolchi juda ham kam. Standart vaziyatlarda ikkalaringlar ham to'pni o'ziga olishni yaxshi ko'radigan futbolchilar kerak ham. Jarima zarbalar deylik. Nimaga oxirgi payt uncha
o'zingizga olmayapsizlar deylik, standartda savol shunaqa bo'lsin, oddiyroq bo'lsin. Mas'uliyatdanmi yo kattalar bermayaptimi? Kattalar berishdan emas, ustanovkadan aytiladi kim olishini. Masalan, shu payt bir qadam oldinga chiqib aytsanglar bo'lmaydi, men ham tepib ko'raydim. Masalan, sizda bor zarba, sizda ham bor. Xayolingizni jamlab tepsiz, hech narsa o'ylamasdan. Endi agar e'tibor bersangiz, o'sha o'zi trenovkadan oldin bo'ladi bu, konkretni ishlaymiz u standartlarga. O'ng tarafdan bo'lgan standartlarda men borman, mesela ugol men ko'taraman, misol uchun agar padacha madacha qilish kerak bo'lsa bu tarafdan qilaman. Endi vaziyatga qaraladi-da hammasi. Agar konkretni zo'r joydan bo'ladigan bo'lsa, aka men tepaman, uveringman deb borsangiz, hech kim qarshilik qilmaydi. Qilmaydi? Yo'q. Endi men bo'yimizdan ichkariga kiradi, bosh bilan yaxshi o'ynaydi. Penaltiga bir tep ko'rish haqida o'ylamayapsizlarmi? Bo'lib qolsa. Unaqa fikri yo'q. Желание бор ку лекин. Желание бор, энди шу установка ана кылып, шу асосида. Суперлигадаги 3та эң күчтүү мураббий, 1 2 3-чү орун менен коюп бересиз. Биринчиде, өз билип турасыз, таблицаны көрсөтүп. Албетте, Самвел бабай аны айтмакчысыз. Болду, болду, азыр. Мирзо Касимов, 2-чү 3-чү орунду коюп бересиз, майлы. Эми азыр биз хали 20 жаш болабыз. Отурып бузур, бузур деп, хали өзүбүз ам жашбыз. Лекин мен шу жашымга агар o'zim dunyo qarashimga to'g'ri kelib aytadigan bo'lsam, albatta bu subyektiv fikr. Bitta narsani tushuninglar-da, mana shu o'zbekchilik, yoshmiz degan narsani olib tashlanglar. Sizlar qancha nagli bo'lsanglar, qancha janjalkash bo'lsanglar, qancha qiziqqon bo'lsanglar, bu o'zingiz uchun plus futbolda. Maydondachi Jose Mourinho'ning bir zo'r gapi bor-da, siz odobli yigitlar bilan muxlislarni qarsagini, janjalkash, to'pori birovga yoqmaslikdan qo'rqmaydigan yigitlar bilan sovrinlarni yutasiz deydi. Bu bor gap. Buni men qabul qilish kerak. Yaqinda Ro'zi Qulayev bilan Qashqadaryoda qarshida suhbat qilib keldim, intervyu. O'shanda bitta narsani aytdilar-da, bizning yigitlarimiz dedilar, texnikada, tezlikda, maydonda qaror qabul qilishda, o'zini tutishda, kattalarga bo'lgan hurmatda hammasida, hammasida Erondan kuchli futbolimiz, futbolchilarimiz. Lekin bitta narsada yutqazamiz. U ham bo'lsa sportchi jahilli yo'qligi, sportivni zlosti yo'qligi, juda odobliligimiz, mentalitetimiz juda bir hurmatni birinchi planga qo'yib yuborishimiz sababli ko'p vaziyatlarda o'yinlarda mana shu bizga pand beradi futbolchilarimizga deydi. O'shaning uchun men xohlardim, masalan, yoshsizlar, endi o'sib kelyapsizlar. Bu narsadan qo'rqmanglar. Bu narsadan cho'chish kerak emas. Bu degani chiqib behurmatlik qilish degani emas. Odam o'ziga ishonishi kerak birinchi navbatda. Men hozir men o'tirgan, men oldimda o'tirgan ikkita yigit avvalo o'ziga ishongani uchun ham bugun mana shu yerga yetib keldi. Boya aytib o'tdik, gaplashdik kim nimadan o'tganini. Shu o'shaning uchun o'zingizlarning fikrlaringizni bildirishdan menimcha qo'rqmaganinglar ma'qul. Chunki pressa bilan ishlash baribir mashhur futbolchini karyerasini 3dan 1ini belgilab beradi. Baribir pressa bilan ishlashni o'rganish kerak. Bu baribir sizning oldingizda kutib turgan narsa. O'shaning uchun hech bitta xijolat bo'ladigan joyi yo'q. Mirzo Qosimov, Timur Kapadze, 3-chisi Defchenko. Sizga bersangiz, Mirzo Qosimov, Ruzqul berdi, Timur Kapadze. 2027-yilgacha kontraktda cho'z deydilar, OKPK bilan. Bu yuqorida ham eslab o'tdik. Oyligingiz, maoshingiz necha barobar oshdi kelgan yildan keyin? Chunki kontrakt uzaytirilganda birinchi punkti bu maosh punkti ko'rib chiqiladi. Adashmasam bir xil ikkalalarniki. Bir xil. Xo'p, necha barobar oshdi? Summa aytilmasin, mayli. Necha barobar oshdi bir mavsum boshidagiga qaraganda? Bir barobar, yana qancha bir shuncha qo'shildi-da. 5000 dan ko'p. Yo'q. Endi bilmoqchisiz-da hozir. Ko'p kam? Demak, ko'p. Kam. 3000 dan kam. Shunaqa atrofda bo'lsa kerak. Xo'p, endi qaranglar, shu maoshi necha foiz o'zingizga kerak, necha foiz uydagilarga ketadi. Chestni, ochiqchasiga. Kim pulini o'zi qo'liga oladi, kimniki to'g'ridan-to'g'ri ota-onasiniki kelib tushadi. O'zimga olib qolsam 5 million qolaman. 5 ming? 5 million. Nima qilasan shu pulni? 5 milliondami? 5 millionga bir oy yashayman. Sizda-chi? Dadam turadi, bu payt kerak bo'lib qolsa. O'zim telefon klik o'zimga ulangan. Plastik dadamda. Mana bu yaxshi anaqa ekan hamkorlik. Siz ham ularni ko'rtirasiz, ular ham sizni ko'rtiradi. Xo'p, agar ketganingizda mavsum boshida, mana deylik masalan, agar mavsum oxirida agar ketadigan bo'lsanglar, keyingi qadam qayer bo'ladi deb taxmin qilyapsizlar. Chunki ba'zi O'zbekistonda qolmaysizlar, deylik mavsum tugadi, yaxshi natija qayd etdinglar, gollarni qalashtirib tashadinglar. Kim qayerni mo'ljallayapti kelajakda? Mana tasavvur qiling, 5 yildan keyin shu videoni ko'ryapmiz. O'tirib, bir qaysidir qismini eslayapmiz. Masalan, kirdingiz, ko'rdingiz,
Men 5 yil oldin eslagan paytingiz aytgan fikringiz. Men Abbos bilan Fayzullayev bilan hali Paxtakorda o'ynab yurgan paytlarda xuddi shunaqa o'tirib suhbat qilgandik. O'shanda Abbos Rossiya orqali Ispaniyaga boraman deb aytib o'tgandi. Hojimat bilan Ibrohim Xalil Angliyaga bormoqchi. Shunaqa ko'p yosh yigitlarni chaqirib turamiz suhbatga va sizlarni versiyangiz. Harakating, keyingi jamoangiz taxminingiz. Avvalo yaxshi niyatda bu. Endi bari birinchi o'rinda hozir faqat shu Rossiyaga chiqish. Birinchi navbatda. Birinchi navbatda o'sha Rossiyadan keyin Yevropaga chiqish osonroq bo'ladi-da. Chem O'zbekistondan ko'ra. Xohlasa nasib qilsa. Bilmadim endi. Hamni bitta kamida o'ynasam yaxshiroq menga. Nimaga? Endi har bir sherigingiz bo'lsa yaxshida. Pas beradigan. Bir-birimiz nasib tushunamiz. Trofkalarda ham. Bu meni tushunadi. Gaplashib o'ynaymiz. Kelib qoladi bunaqa qilaman, bunaqa qilaman tayyor tur deymiz. Agar shunaqa vazmonish bo'lsa, xudo bersa, xudo xolasa, bir gapni kamandaga ya Rossiyagami, xudo xolasa nasib qilsa, yaxshi o'ynab tursak ketadigan bo'lsak, trampolin bo'lib qolsa kerak deb o'ylayman. Trampolin Rossiya bo'lsa, undan keyingi qadam qayer bo'ladi? Undan keyingi qadam endi orzuda, to'g'rimi? Albatta. Orzu, meni orzuyim United o'ynash. O'zim Barsaning muxlisi bo'lsam ham, United o'yini yoqmasa ham men orzuim shu, nasib qilsa, endi xudo nasib qilsa o'ynab qolarmiz. Albatta. Lekin orzuim shu United formasini kiyib, o'sha bazasiga borsam, deyman. Men orzuim Manchester City'da. Ha, bitta kamanda o'ynamasak ham sizlar. Endi. Ha, o'tgacha borsa emas. Hatto bitta shaharda turasizlar-ku. Orzular haqida gaplashdik, endi konkret savol. Kim til o'rganyapti? Bu tomoni nima bo'layapti, til o'rganish tomoni? Biladi bu. Peruvchi kim bo'ladi? Mana bir ikkitamiz. Yaxshi, endi bildim nimaga olib yurishni deyotganingizni. Siz rus tilida erkin gaplashasiz, ingliz tilida erkin gaplashasiz. Faqat futbol o'ynasangiz bo'ldi ekan-da siz. Sizchi? Ko'p narsa o'rganishim kerak agar. Nima to'sqinlik qilyapti? Yaxshi bilmayman, ingliz tilini ham umuman bilmayman. Nima to'sqinlik qilyapti o'rganishga? Har safar o'rganaman deyman, lekin hech. Dushanbadan boshlayman deysizda. Keyingi oy birinchi sessiyadan deb. Xohlasa o'rganish niyatim bor lekin ingliz tilini. Albatta o'rganinglar, chunki bu g'alabani yarimi tilni bilish chetga chiqqan paytda. Men endi bir futbolchini aytmayman ismini kimligini, shu aytib beruvdi. Shu til bilmaganim uchun meni ertaga qancha muammolar kutib oldi deb. Men bo'pti, bo'lmasam blitz qismini olishdan oldin Superligani yakunini 1-2, 3-4 o'rinni taxmin qilib ko'rasizlar. Hozirgi holatdan kelib chiqib. Boshlab berasiz. Xudo xolasa biz komanda uchun o'sha eng oliy maqsad qo'yilgan. Hammamiz akalar bilan, hamma butun komanda matodayiz. Masalan, doktor, trener, futbolchi hamma eng katta maqsad qo'yilgan chempionlik. Xudo xolasa birinchi o'rin o'zimiz bo'lamiz, xudo xolasa nasib qilsa. Keyingi ikkinchi va uchinchi o'rinda kimlarni ko'ryapsiz? Nasaf bilan Neftchi deylik. Nasaf 2, Neftchi 3. Shunaqa bo'lsa kerak endi. Sizga versiyasiz. Shu Nodir aytganda, birinchi o'rinda bizga xolasa, ikkinchi Nasaf. Uchinchi navbat. Bu uslub texnologiyalar va dizaynning timsolidir. Ushbu model nafaqat xavfsiz haydash uchun barcha zarur xususiyatlarga ega bo'lgan ko'rkam avtomobildir, balki o'z sohibi uchun maksimal qulaylikni ta'minlay oladigan noyob opsiyalar to'plamidir. Blitz qismini o'rniga bir kichik interaktiv olamiz. O'zingizlarga ham istalik bo'lib qoladi. Qanchalik bir-biringizni yaxshi bilishingizni sinab ko'ramiz. Men hozir savol beraman. Ko'zingizni yumgan holatda kim variantni jest, ya'ni qo'l ishorasi bilan ko'rsatasizlar. Tushunarli. Boshlaymiz bo'lmasam. Faqat qarash bo'lmasin. Ketdik. Kimning zarbasi kuchliroq? Aha, kim 100 metrga sprintda tezroq? Kamtarligi gap yo'q lekin. Urushib qolsangiz, kim birinchi bo'lib uzr so'raydi? Unaqa bo'lmagan-ku. Bo'lgan ekan-ku. Unaqa bo'lsa, mana. Aha. Qay biringiz birinchi bo'lib milli terma jamoada debyut qilasiz? Mirjalol Qosimov kimga ko'proq tanbeh beradi? Kim o'yinlarda ko'rsatmalardan ko'ra improvizatsiyaga ko'proq urg'u beradi? Qaysi biringiz birinchi bo'lib legionerga aylanasiz? Instagramda kim ko'proq vaqt o'tkazadi? Qiyin bo'ldi tan olish. Mashg'ulotlarda kim ko'proq mehnat qiladi? Qizlar bilan tanishishga kim ustaroq?
Ovqatlangani kirganingizda kim 2 kishi uchun to'lab yuboradi ko'p holatlarda? Voy, mayli. Kimda qat'iyat kuchliroq? Kim ovqat tayyorlashga usta? Nodirsan qachon tayyorlaydi? Ovqat birga yemagan ekanmiz tayyorlab hali. Buni qilib ko'rishinglar kerak. Kim gapga ustaroq? Qanaqa manodi? Qizlar banasida. Mana. Hech unaqa emas ekan-ku. Xo'p, kim ko'proq qarz so'raydi? Kim ko'proq kech qoladi? Men kech qolaman degan. Qishqib qarab yapsizlarmi? Yo'q. Ko'zimni yo'qolganman. Kim birinchi uylanadi? Kuyov jo'rasi kim bo'lishini xohlagan bo'lardingiz? Qiyin bo'ldi tanlov. Xo'p, yigitlar, bugungi samimiy suhbat uchun rahmat. Men azza qildim. Men o'zim ukalarim bilan o'tirib bir yoshlikka qaytgandek bo'ldim, chunki baribir sizlarni hozir eng zo'r davringiz, ham futbolchi sifatida butun karyera oldinda turibdi, ham shaxs sifatida karyeringiz oldinda turibdi, orzularingiz hammalarni oldinda turibdi. Men umid qilaman, 5 yildan keyin mana shu yerda podkastda ko'rishganimizda orzularingizni kamida 50% amalga oshgan bo'lsin. Kelajakdagi ishlaringizga rivoj tilayman va so'nggi so'z o'rnida Sport Suv sayti va uni barcha ijtimoiy tarmoqdagi kuzatuvchilariga tilak va fikrlaringiz bo'lsin. Marhamat. Chaqirganingizga kattakon rahmat. Xursand bo'ldik. Shunchalik e'tibor berib chaqirdinglar. Sizlarni ham ishingizga omad. Yaxshi suhbat bo'ldi deb o'ylayman. Albatta. Rahmat kattakon. Lekin bitta narsani hisobga olinglar. Bugun boya efirdan keyin ham, efirdan to'g'roq oldin ham aytib o'tdim. Ko'p savollarimni bermadim. Sizlarga nisbatan keyin ortiqcha bir bosim bo'lmasligi uchun. Lekin katta futbolchi bo'lib ketsanglar, ochiq oydin dangalda gaplashamiz. Kelishdik. Dangalda ko'rishguncha. Dangalda ko'rishguncha, xudo xohlasa. Barchaga rahmat.